Assalomu alaykum, qadrli muxlislar, siz uchun dasturini boshlaymiz. Bugun tug'ilgan kunni nishonlayotgan barchangizga muborak bo'lsin deymiz. Qashqar qishlog'ida istiqomat qilib, bugun 1 yoshga qadam qo'yayotgan Dilshodbekov Muhammad Azizbekni tug'ilgan kuni bilan barcha yaqinlari nomidan muborakbod etib o'tmoqchimiz. Bu kichkintoy bolakayni tug'ilgan kuni bilan ushbu oqshom katta dadalari Dilshodbek Sobirjon akalar, buvalari Ro'zixon, Hurmatoy Kimsanxon ayalar, shuningdek dadasi Begali, ayasi Xurshidaxon, ammalari Hilolaxon, Dilnozaxon, Feruzaxon, xolasi Hilolaxon hamda akasi Nurali va boshqa barcha yaqinlari chin dildan muborakbod etishmoqda. Hayotim mazmuni farzandim dilim, vujudim bo'lagi ardoqli gulim, umrim davomchisi boqiy bulbulim, sen bilan qaddim tik ham burro tilim. Muhammad Azizbek, tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin deymiz. Baxtli bolalikni, porloq kelajakni sizga tilaymiz. Kelgusida ishlaringiz baroridan kelishini, o'qishlaringiz doimo a'lo baholarga bo'lishini istab qolamiz. Yaqinlaringiz baxtiga omon bo'ling, sog' bo'ling deymiz. Sochlaringni erkalab shamol o'ynagan chog'da, sochlaringni erkalab shamol o'ynagan chog'da, shamol o'ynagan chog'da, shamol o'ynagan chog'da, sochlaringni erkalab shamol o'ynagan chog'da, shamol o'ynagan chog'da, shamol o'ynagan chog'da, sochlaringni erkalab shamol o'ynagan chog'da. Labing gilosga o'xshar, ko'zing charosga o'xshar, labing gilosga o'xshar, ko'zing charosga o'xshar, jonim seni ko'ylaging turli libosga o'xshar, jonim seni ko'ylaging turli libosga o'xshar, turli libosga o'xshar, turli libosga o'xshar, jonim seni ko'ylaging turli libosga o'xshar, turli libosga o'xshar, turli libosga o'xshar, jonim seni ko'ylaging turli libosga o'xshar. Gilos shirin miyasin, shirinlikda talhosin, gilos shirin miyasin, shirinlikda talhosin, gulzor ichra gul bo'lsa, gullar ichra ra'nosin, gulzor ichra gul bo'lsa, gullar ichra ra'nosin, seni sevganing gilos, aytchi shu yolg'onmi rost, seni sevganing gilos, aytchi shu yolg'onmi rost, meni yaxshi ko'rganim faqat o'zingsan xolos, meni yaxshi ko'rganim faqat o'zingsan xolos, faqat o'zingsan xolos, faqat o'zingsan xolos, meni yaxshi ko'rganim faqat o'zingsan xolos, faqat o'zingsan xolos, faqat o'zingsan xolos, meni yaxshi ko'rganim faqat o'zingsan xolos. Meni yaxshi ko'rganim faqat o'zingsan xolos.